ko'pchilik insonlar muvaffaqiyatni sharoitga bog'lashadi, imkoniyatga bog'lashadi. Aslida muvaffaqiyat insonni birinchi ong ostida paydo bo'lishi kerak. Aniq maqsad bo'lganda keyin o'shinga yarasha harakat bo'ladi. Sharoitim yo'q yoki imkoniyat bo'lmayapti degan narsalar men uchun o'ylashimcha 2-chi, 3-chi darajali narsalar, chunki bir mashhur gap bor-ku. Uch oladigan qush jardan turib ham uchib chiqib ketadi. Uchmaydigan qushni tepa qoyadan tashlab yuborsangiz ham uchmay yerga tushadi. O'shaning uchun vaziyatlarga, sharoitlarga bog'lamasdan inson mas'uliyat his qilib, bugungi kunda o'zini o'zgartirish harakat qilish kerak.